Yakunu ketgan 2023-yil Toshkent shahrining barcha hududlari kabi Sergeli tumani uchun ham samarali yil bo'ldi deyish mumkin. Bunda asosiy e'tibor tuman iqtisodiyotini yuksaltirish, tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash, bir so'z bilan aytganda aholi turmush farovonligini ta'minlashga qaratildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu yo'nalishda sektorlar tomonidan amalga oshirilgan ishlarni alohida e'tirof etish joiz. Aynan sektor mas'ullari tomonidan yil davomida ko'rilgan chora-tadbirlar evaziga aholi muammolari ijobiy hal etildi. Hududlar infratuzilmasi yanada yaxshilandi. 2023-yil davomida hududlarni har tomonlama rivojlantirish, aholi turmush farovonligini yanada yuksaltirish borasida Sergeli tumani 4-sektori, ya'ni tuman soliq inspeksiyasi tomonidan ham muayyan ishlar amalga oshirildi. Sergeli tumani 4-sektoriga 11 ta mahalla biriktirilgan bo'lib, bu yerda 19753 ta oila, 11948 ta xonadon mavjud. Hududda 57481 nafar aholi istiqomat qilib kelmoqda. 2023-yil mobaynida amalga oshirilgan ishlarni tahlil etadigan bo'lsak, Sergeli tumani 4-sektor mas'ullari tashabbusi bilan 7 ta mahallaning ichki yo'llariga 89240 metr kvadrat asfalt qoplamasi yotqizildi. Bundan tashqari, eskirgan va yaroqsiz holga kelib qolgan 3 transformatorlar yangisiga almashtirildi. Shuningdek, 1 kilometr uzunlikdagi zamonaviy sip kabellari tortildi. Bir damlik mahallasi hududida 500 metr uzunlikdagi piyodalar yo'liga hamda 4 bolalar maydonchasi va workoutlar barpo qilindi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida sektor hududida 21608 tup mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. 148 ta ko'p qavatli uylarning kirish yo'laklariga sensor lampalari o'rnatildi va tuz-qum zaxiralari qo'yildi. 30 ta ko'p qavatli uylarning tom qismi, 20 ta ko'p qavatli uylarning esa yerto'la qismi mukammal ta'mirlandi. Shuningdek, sektor rahbari tashabbusi bilan hududdagi temir daftarda ro'yxatda turuvchi 35 nafar fuqarolarga saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan quyosh panellari o'rnatib berildi. Sergeli tumanida boshqa sektorlar qatorida bizning sektorimiz 4-sektorda ham kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayoni olib borildi. Ya'ni bunda vazirlik idoralari tomonidan 4-sektor hududidagi mahallalarda muammo va kamchiliklarni aniqlash ishchi guruhlari tuzildi. Bizda aniqlangan muammo va kamchiliklarni joyida bartaraf etib, hozirgi kunda kuz-qish mavsumiga 148 ta ko'p qavatli uylarimizda 24 ta yerto'la qismlaridagi barcha suv quvurlari, kanalizatsiya shaxtalari, kanalizatsiya quvurlari hammasi ta'mirlanib, kuz-qish mavsumiga tayyor holatga keltirildi. 148 ta ko'p qavatli uylarimizdagi tom qismi to'liq ta'mirlanib, hozirgi kunda kuz-qish mavsumiga tayyor holatga keltirildi. Prezidentimizning tashabbusi bilan mahallalarda mahalla yettiligi tashkil etilib, bizani mahalla yettiligida, ya'ni soliq inspektori va ijtimoiy himoya xodimi biriktirildi. Kuz-qish mavsumida aniqlangan yirik ijtimoiy obyektlarda muammolar, ya'ni ular dastur bilan bog'liq, yirik summalar bilan bog'liq bo'ladigan muammolarni yo'l xaritasiga kiritildi. Temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftarida turadigan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ular hokim yordamchilari bilan birgalikda ularni muammolarini hal etish borasida ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Tadbirkorlikni rivojlantirish, bandlikni ta'minlash masalasi bo'yicha hokim yordamchilari bilan amaliy ishlar olib borilmoqda. Uyushmagan yoshlar bo'yicha ham 2023-yilda ularga ko'mak berish masalasida har bitta rahbarlarga biriktirildi. Xususan bizani sektor rahbariga ham 31 ta yoshlar biriktirilib, ularni doimiy bandligini ta'minlash, alohida individual tarzda ishlar olib borildi. 4-sektor hududimizda 4 boshqaruv servis kompaniyalari mavjud bo'lib, 148 ta ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatadi. Aniqlangan kamchiliklar ular tomonidan hozirgi kunda kuz-qish mavsumida tunu-kun shtablar tashkil etilib, aniqlangan muammolar, kelib tushayotgan murojaatlarni joyida bartaraf etish choralari ko'rib borilmoqda. Ma'lumki, hukumatimizning mutasaddilar oldiga qo'ygan asosiy talablaridan biri doimiy va uzluksiz ravishda sayyor qabullar tashkil etish, shu orqali aholini qiynayotgan muammolarni o'rganish va hal etish masalasidir. Ushbu vazifalardan kelib chiqib, Toshkent shahri 4-sektor rahbari, Sergeli tumani 4-sektori boshlig'i hamda tegishli tashkilot mas'ullari bilan hamkorlikda 2023-yil davomida 72 marotaba sayyor qabullar o'tkazilgan. Qabullar davomida 984 ta murojaatlar kelib tushgan. Murojaatlarning 932 tasi ijobiy hal etilib,
52 tasiga huquqiy tushunchalar berilgan. Ahamiyatlisi Sergeli tumani 4-chi sektori tomonidan joriy 2024-yilda ham sayyor qabullar doimiy va uzluksiz tashkil etish rejalashtirib olingan. 2023-yilda Toshkent shahar 4-chi sektor rahbari boshchiligida barcha mahallalarda sayyor qabullar tashkil etildi. Sayyor qabullarda kelib tushgan murojaatlarni o'z vaqtida yechim topish uchun amaliy yordam berilib, ular ijobiy hal qilish choralari ko'rildi. Asosan yoshlarga e'tibor qaratish maqsadida yoshlar va sektor rahbarlari tomonidan doimiy tarzda yoshlar va sektor rahbari uchrashuvlari o'tkazilib, ular muammolari aniqlandi, muammolari o'rganildi. Uyushmagan yoshlarni jalb qilinib, ularga subsidiya ajratish, o'zini band qilish maqsadida tikuv mashinalari ajratib berildi. Nogironligi bo'lgan fuqarolarga nogironlik aravachalari, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarga moddiy yordamlar va kontrakt to'lovlari bo'yicha yoshlarga to'lov kontraktlari to'lab berildi. 4-chi sektor hududida tuman hokimligi, tuman sektor rahbarlari ishtirokida ularni yordamlari bilan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, nogironligi bo'lgan yoshlar, ayollarni, ularni sayyor tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Tibbiy ahvoli og'ir bo'lgan ayollar, xotin-qizlar, fuqarolarga saxovati ko'mak jamg'armasidan pullar ajratilib, amaliy yordam ko'rsatildi. Ayni kunlarda sektor hududidagi mahalla fuqarolar yig'inlarida 2024-yilgi ish rejalari tahlil etilmoqda. Bu kabi ishlarni amalga oshirish bo'yicha o'zaro hamjihatlikda chora-tadbirlar belgilab olinayapti. Bunda Sergeli tumani 4-chi sektor rahbari va mahalla faollari, tegishli tashkilot mas'ullari o'zaro fikr almashib, kelgusidagi ishlarni belgilab olishayapti. Qish mavsumiga tayyorgarlik. Hozirgi o'tkazilayotgan tadbirlarimizni 2024-yilda ham to'liq davom ettirishimiz kerak. Ushbu tadbirlarni o'tkazishda barcha ishchi guruh a'zolari, mahalla idoralari, mahalla yettiligi bilan hamkorlikda ishlarni amalga oshirishimiz lozim. Bugungi kunda qilinayotgan barcha ishlarimizni davom sifatida har bitta xonadonda, har bir ko'chada, barcha hududlarimizni ozod, obod qilib saqlashimiz, ularni xalqimizning kayfiyatini ko'tarish choralarini ko'rishimiz lozim. Shunday ekan, men bugun o'tkazilayotgan tadbirimizning asosiy vazifalaridan biri 2024-yilda ham qish mavsumi tugaguniga qadar to'liq davom ettirishimiz kerak. Ko'p qavatli uylarning hamma xonadonlarini kirish yo'laklaridan tortib, podizlarining hammasida tayyorgarlik ishlarini qildik. Obodonlashtirish ishlarini ham qarashimiz kerak. Ko'p qavatli uylarda, mahallalarda xo'jalik yurituvchi subyektlar do'konlarining oldilarini hammasini tozalatishimiz kerak. Bundan tashqari mana hozir ko'p qavatli uylarimizning podval qismlarida amalga oshirilayotgan ishlarni oxiriga yetkazishimiz kerak. Bu birinchi kun emas, har kuni gapirilayotgan gapimiz. Har kuni oborayotgan ishlarimiz. Sergeli tumani 4-chi sektor mas'ullarining mahalla faollari bilan ish rejalari aksariyat hollarda hududdagi birdamlik mahalla fuqarolari yig'inida bo'lib o'tadi. Boisi mazkur mahalla har tomonlama rivojlangan hududlardan biri sanaladi. Mahalla aholisi soni 6173 nafardan iborat bo'lib, hududda 1407 xonadon, 2000 dan ortiq oila istiqomat qiladi. Birdamlik mahallasida 16 ko'p qavatli uylar mavjud. Ushbu mahallaning ham 2024-yilgi rejalari talaygina. Barcha mahallalar qatori bizning mahallamizda ham kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari keng ko'lamda olib borildi. O'tgan yilgi anomal sovuqni e'tiborga olib, bu yilgi kuz-qish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rildi. Mahallamizda boshqaruv servis kompaniyalari tomonidan barcha uylarning isitish tizimlari ta'mirlandi. Sensorli chiroqlar o'rnatildi, sanitarik holatlarga e'tibor berildi. Xudoga shukr, barcha 15 ta ko'p qavatli uyimizning barchasi issiq. 2023-yilda yashil makon dasturini muvaffaqiyatli yakunladik. Bunda bizda juda keng ko'lamli ishlar oborildi. 2 alleyamiz, turli xil manzarali mevali ko'chatlar o'tkazildi. Bunda mahallamiz aholisi faol ishtirok etishdi. Bu ishlarimizda hammasida yetakchilik qilayotgan va yaqindan yordam berayotgan hokimiyatimiz rahbariyatiga va 4-chi sektor rahbariyatiga kattadan-katta rahmatlar aytamiz. Hamma ishlarimizga bosh qosh,
barcha muammolarimizni bartaraf etishda, joyida bartaraf etishda ular bizga yaqindan yordam berishmoqda. 2024-yilda aholi bandligini ta'minlaymiz. Xotin-qizlarni o'qishga kirishlarida ularga tavsiyanomalar berib o'qishga jo'natamiz. Hozirgi kunda mahalla 7-ligi bo'lyapti, biz bundan juda ham xursandmiz. Mahalladagi barcha muammolar tizimli ravishda hal qilinmoqda. 2023-yilda olib borilgan ishlarimizni yanada kengaytirib, 2024-yilda davom ettirgan holda yuksak muvaffaqiyatlarga erishishga harakat qilamiz. Shu ishlarimizni tizimli ravishda yana davom ettiramiz. Mahallamiz ahlini rozi qilishda astoydil harakat qilamiz. Sergeli tumani 4-sektori hududida kuz-qish mavsumini ko'ngildagidek o'tkazish yuzasidan ishchi guruhlar tashkil etilib, unga Respublika Bosh prokuraturasi mas'ul xodimi biriktirilgan. Ishchi guruh tomonidan sektor hududidagi ijtimoiy soha obyektlari va ko'p qavatli uylarda 185 ta muammolar aniqlanib, ushbu muammolarning 183 tasi bartaraf etildi. E'tiborlisi, sektor hududidagi barcha mahallalarda qish faslining ayni shu kunlarda ham shu singari ishlar jadal davom etayapti. Jumladan hududdagi 4 mahalla fuqarolar yig'iniga xizmat ko'rsatuvchi Abror Gold quruvchi boshqaruv servis kompaniyasi tomonidan 46 ko'p qavatli uylarga xizmat ko'rsatib kelinayapti. Ayni kunlarda asosiy e'tibor ko'p qavatli uylarga yetkazib berilayotgan issiqlik manbayining me'yorda bo'lishiga qaratilgan holda uylarning yerto'la qismidagi quvurlar qayta ko'rikdan o'tkazilmoqda. Uylarning kirish yo'lak qismiga tuz va qum zaxiralari qo'yilmoqda. Mahalla hududi orasida holga keltirilayapti. Buning uchun kompaniyada ishchi kuchi, texnikalar mavjud bo'lib, bu ishlarning jadal yo'lga qo'yilishida muhim ahamiyat kasb etmoqda deyish mumkin. Abror Gold quruvchini 2021-yil tashkil topildi. Hozirgi kunda Madaniyat mahallasida, Xalqobod, Birdamlik, Shukrona mahallalarida 46 domga xizmat ko'rsatamiz. Hozirgi kunda bizlarning hamma sharoitlarimiz yetarli, texnikalarimiz bor hammasi. Davotchiklar qo'yib chiqdi hamma ishlarga, ishlab turish uchun. Keyin kiraverishda ishlarga lampochka, o'zgana lampochkalar qo'ydik. Undan tashqari shitovoylarni ta'minlan, shitlarni ta'minlan chiqardik, butunlay yerto'lalarni to'liq ta'mirdan chiqarib bo'ldik. Hozirgi kunda yerto'lalar hammasi plastmas turbalardan qilindi. Buranda bir oldingidan zamonini temir turba, suv pul bosgan narsa yo'q. Hamma podvalni ko'rdinglar, mana qup-quruq podvallarimiz hozir. Aholi hozir kunga mamnun. To'lovlar yaxshilanib ketdi mana hozir vaqtida to'lashyapti odamlar. Bundan bir necha yillar avval ko'p qavatli uylarga xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari xizmat ko'rsatar edi. Keyingi yillardagi islohotlar natijasi o'laroq faoliyati yo'lga qo'yilgan boshqaruv servis kompaniyalarida barcha shart-sharoit yaratilgan. Ular tomonidan amalga oshirilayotgan ishlardan bugungi kunda aholi mamnun. Shukrona mahallasida 1988-yildan beri yashab istiqomat qilib kelaman. So'nggi kunlarda bo'layotgan ishlarni natijaga qarasak, oldingidan albatta ancha yaxshi. Eng muhimi, hozir mana shu massivimizning o'zida 2 kompaniya bor. Raqobat bor. Chaqirsa, oldingidagi hali bu chaqirib qo'ysangiz 1 kun, 3 kun, 4 kun kutishlar bo'lar, bir qanaqa izlar ham chiqib qolardi. Yo'q, hozir uzoq bilan 1 soatda hammasi hal bo'lib ketyapti. Keyin mana bunaqa olib bersang, anuni olib kelib bersang, qilib beramiz. Hali mahalla pul yig'i, mana bundoq qil, bosh xotir kim bergan, kim bergan, unaqa narsa yo'q. Eng muhimi hozir bizni xursand qilayotgan narsasi. Mana hozir ba'zan boshqa mahallalarga borib qolaman, gaplashib qolaman, ko'rib, bizaniki ancha durust ekan, bunaqa qolaman. To'lovlarni oldin prinsip bilan ham to'lamasdi odamlar. Uyma yuradi, mana o'zim ham bosh bo'lib yurardim, uyma taqillatib ber. Qilib bersa qachon beraman, menimcha dam qilib beraman, uy kirib ko'rsatar, tomi bormi, podvalini suv tosayotganini ko'rsatar. Muammo hal qilinmoqda, eng muhimi. Sergeli tumani 4-sektori hududidagi Shukrona mahalla fuqarolari yig'inida aholi turmush farovonligini ta'minlash borasida muayyan ishlar amalga oshirilyapti. Mahalla faollarining 2024-yildagi rejalari talaygina. Bunda asosiy e'tibor ishsiz fuqarolar bandligini ta'minlash, oilaviy tadbirkorlik sohasini rivojlantirish, shu orqali yangi ish o'rinlari yaratish masalasidir. Bu bo'yicha mahalla mas'ullari doimiy ravishda izlanishlar olib borishadi. Shu o'rinda mahalla haqida qisqacha ma'lumot. Bu yerda 648 ta xonadon, 866 ta oilalar mavjud. Obod xonadon dasturi asosida bizani har bir domimizni oldik. Bolalar o'yingohi qurildi, yangi zamonaviy futbol maydonchasi,
qurildi. Ko'p qavatli uylarimizni fasad qismlari bo'yalib, har bir kirish yo'laklariga prujinalar o'rnatildi. 5ta domimizni yerto'lasi kapital ta'mirdan chiqarildi. Bizda 8ta ko'p qavatli uylar mavjud. Boshqaruv servis kompaniyasi 4ta domga xizmat ko'rsatadi. 2023-yilda mana biz mahalla beshligi bilan birga jipslashib, ayollar daftari, temir daftar lega ayollarni shakllantirib 72ta ayollar daftariga shakllandi. Bunga aholi har birta xonadonga pul mablag'lari ajratildi. Temir daftarga fuqarolarimiz qiynalgan, sharoiti yo'q fuqarolarga operatsiyasiga pul saxovat va ko'makdan pul mablag'lari o'tkazib berildi. Endi 2024-yilda bizani 2023-yilda qilmagan ishlarimiz ko'p. O'sha ishlarimizni davom ettiramiz. Bu chora tadbirlarini ko'rib belgilab olgan bizga. Endi mahallamiz avval 5likdan iborat edi. Hozirgi kunda endi 7lik tashkil qilindi. 7lik bilan ham birgalikda o'z ishlarimizni davom ettiramiz. Mol-mulk solig'i bo'yicha mana biz 100% bajardik. Aholimiz qarzdorligi yo'q. Hozirgi kunda bundan keyin ham xuddi shu tempda ishlashni davom ettiramiz. Soliq sektori 4-chi sektor bilan birgalikda qanday muammomiz bo'lsa, ular bizga yordam berishadi. Birga maslahatlashib ishlar qilinadi. Xalq qabulxonasi bo'yicha ham murojaatlarimiz bo'ldi. Bu murojaatlarimiz haqiqatan ham ijobiy hal qilindi, aholi rozi. Sergeli tumanida amalga oshirilgan ishlar mahallalar qiyofasining tubdan o'zgarishiga olib keldi. Jumladan Shukrona mahalla fuqarolari yig'ini hududida barpo etilgan yangi majmualar, ko'p qavatli uylarning to'liq ta'mirlangani, yo'llarning ravon holga keltirilgani, bolalar uchun qurilgan qator o'yingohlar, piyodalar yo'laklari shular jumlasidandir. Ayniqsa mahalla hududidan o'tgan yer usti metrosi nafaqat mahalla ko'rkiga ko'rk qo'shdi, mahalla ahlining uzog'ini yaqin qildi deyish mumkin. Mahallamizda butun Toshkent shahrida shunaqangi o'zgarishlar bo'lyaptiki, uni so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Mana men o'zim shu mahallada 35 yildan beri istiqomat qilaman. Birinchi kelgan paytlarimizda shu katta yo'limizda bitta ikkita avtobus yuradi xolos. Yo'llar nariga betiga umuman o'tolmasdik. Balchiq, loy kirib chiqishi yo'q. Xudoga shukr, mana shu kunlarga yetkazganiga shukr. Mana atrofimiz go'zal. Mahallamiz obod. Mana maktablarimiz chiroyli. Mana qish-kuz nima mavsumlariga tayyorgarlik ko'rdik, tekshirdik, nazorat sifatida hamma yo'q yaxshi. Kompaniyamiz ham Allohga shukr yaxshilashyapti. Ozodagarchilik bor. Mana qaraylarda bunday qarasi atrofiga kirsanglar hamma joyda yoshlar uchun bolalar maydonchalari bor. Sport anjomalari qurib berishdi. Metroimiz degan bo'lsak, qarangda bu bir mo'jiza bo'ldi biz uchun. 20-25 yil bu shahar uchun umrga yetib boryapmiz. Faollarimizga rahmat. Mana mahalla 5lik, mana 7lik bo'ldi. Hamma jamoajamlik bilan birga chiroyli xizmat qilamiz. Men o'zim Shukrona mahallasi Nuroniy kengashi raisiman. Qo'ldan kelguncha harakat qilaman. Bizning Sergeli tumanidagi mahallamiz eng obro'li, eng chiroyli mahallalardan birisi deb hisoblayman. Bizani Shukrona mahallamiz 4-chi sektor hududida joylashgan. Bizning mahallamizda 3200 ta aholi yashaydi. Shundan 1446 tasi ayol, xotin-qizlar. Xotin-qizlarimizga 2023-yilda qo'limizdan kelgancha yordam ko'rsatdik. Yangi metrolar ishga tushdi. Metrolarning oldida bolalar maydonchasi qurildi. Ularga yangi zamonaviy o'yinchoqlar qo'yildi, maydonchalar qurildi. Mana o'zlaringiz ko'rib turgandek, hammasi zamonaviy, yashil, qishda qish bo'lsa ham yashil ko'rinib, odamning bahri dilini ochiladi. Bizda 4-chi sektor hududida joylashganmiz. Bizga qilingan murojaatlar yuzasidan yordam beradi. Har doim mahallamizga kelib, rahbarimiz nima ish qilish kerak, nima muammolar bor deb qo'lidan kelgancha yordamini ayashmaydi. Ularga ham katta rahmat. 2024-yilda ham yaxshi ishlab, odamlarni rozi qilishga harakat qilamiz. Sergeli tumani hokimining Shukrona mahalla fuqarolari yig'indagi yordamchisi Sohibjon Ro'ziyevning 2023-yildagi faoliyati
bir qadar samarali bo'ldi deyish mumkin. Hokim yordamchisi sa'y harakati bilan hududdagi 648 ta xonadon to'liq xatlovdan o'tkazildi va 4 toifaga ajratib olindi hamda shu asosda ishlar olib borildi. Xatlovga ko'ra amalga oshirilgan ishlar natijasida 2023-yil mobaynida 324 nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi. Shu bilan birgalikda subsidiya ajratish orqali o'zini o'zi band qilganlar 5 nafar, hunarmandchilikka jalb etilganlar esa 2 nafarni tashkil etdi. Shuningdek 7 nafar fuqarolarga tadbirkorlik uchun 218 million so'm miqdoridagi kredit mablag'lari ajratilishiga amaliy yordam ko'rsatildi. Mahalladagi 12 nafar fuqaro kasb hunariga o'qish uchun yo'naltirilib, ularning 10 nafari o'qishni bitirib, sertifikatga ega bo'ldi. Kasb hunariga o'qitilgan 9 nafar fuqaro o'z kasbi bo'yicha ishga joylashtirildi. Bir nafariga kredit olib berilib, tadbirkorlik faoliyatini boshlagan. Qatlov jarayonida aniqlangan ishsizlar, tadbirkorlik qilish istagi bo'lgan fuqarolar va ishsiz fuqarolarni hozirgi kunda ish bilan ta'minladik. Tadbirkorlik faoliyatlariga amaliy yordam ko'rsatish maqsadida imtiyozli kreditlar, subsidiyalar olishda amaliy yordam berdik. Bulardan misol qilib oladigan bo'lsam, tikuvchilik bo'yicha imtiyozli kredit olib berdik. Bir ayolimizga hunarmandchilik yo'nalishida hunarmandchilik uyushmasi a'zolik badallarini to'lattirib berdik. 134 ta norasmiy ishlaydigan fuqaroni o'zini o'zi band qilish yo'nalishi orqali o'zlarini o'zlari band qilib, hozirgi kunda o'z faoliyatlarini davom ettirib kelishmoqda. Mahallamizda 6 ta subsidiya berildi. Ulardan 2 tasiga kompyuter jihozlari va 4 tasiga tikuv mashinalari olib berildi. Hozirgi kunda o'zlarini o'zlari band qilgan holda shu asbob-uskunalardan foydalanib kelishmoqda. Sergeli tumani 4-chi sektorda joylashganligimiz uchun Sergeli tumani soliq inspeksiyasiga qaraymiz. Sergeli tuman soliq inspeksiyasi bizga mana shu aholini moddiy yordamlarini olishda, har xil operatsiyalarni o'tkazishda amaliy yordam ko'rsatib kelmoqda. 2024-yil ish rejalarimizda ham ushbu yo'nalishlarda o'zimiz faoliyatimizni davom ettiramiz. Yangitdan ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarlarni shakllantirib, mahallaning 7-ligi bilan birgalikda ularga amaliy yordam ko'rsatish rejalashtirganmiz. 2023-yil mobaynida Sergeli tumani hokimining Shukrona mahalla fuqarolari yig'inagi yordamchisi tashabbusi bilan 7 nafar fuqarolarga tadbirkorlik uchun 218 million so'm miqdoridagi kredit mablag'lari ajratilishiga amaliy yordam ko'rsatildi. Imtiyozli kredit evaziga faoliyatini yo'lga qo'ygan tadbirkorlardan biri Muxtor Xotamovdir. Tadbirkor asosan aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish yo'nalishida faoliyat olib boradi. Ajratilgan kredit mablag'lari evaziga zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar xarid qildi. 5-6 yildan beri shu yerda faoliyat olib boramiz. Mana shu yerda 4 kishi bilan ish bilan ta'minlaganmiz. Endi mana shu boshida shu kredit olib boshlaganmiz. Mana shu hokim yordamchilari yordam berib, kredit olishimizga boshlashimizga yordam berishgan. Hozir kelajakda yana ham bundan-da kengaytirib, yana ish faoliyatini kengaytirib, ish o'rinlarini ko'paytirib yani kattalaştırış niyetle var. Mahalledeki hokim yordamchilariga murojaat qilganimizda ular qo'llaridan kelgancha hamma yordam bilan berishgan. Bizdagi apparaturalar hammasi endi Xitoyda ishlab chiqarilgan, Xitoydan keltirilgan uskunalar. Endi xudo xolisi bularni ham yanada yengirab, bundan-da zamonaviy anaqalarini qo'yib, yanada rivojlantirish niyatimiz bor. Kam ta'minlangan, shu temir daftar turadigan aholiga ham qo'ldan kelgancha xizmat ko'rsatamiz. Rejalarimizni xudo xolisi bundan yana rivojlantirib katta qilish. Darhaqiqat, bugungi kunda islohotlar barcha tizimlar qatori mahallalar yo'nalishida ham izchil davom ettirilyapti. Ahamiyatlisi islohotlar amalga oshirilayotgan ishlar, ko'rilayotgan chora-tadbirlardan ko'zlangan yagona maqsad aholi sharoitini yaxshilash, ishsiz fuqarolarning bandligini ta'minlashdan iboratdir. Bu esa iqtisodiy taraqqiyot, xalqimiz turmush farovonligini yanada yuksalishiga xizmat qilishi shubhasizdir.